Farzandlarimni, ayniqsa o'g'limni juda ko'p ezardi. Toshkentda qayin uka pochchasini mato bilan bo'g'ib, uning hayotiga nuqta qo'ydi. Voqea poytaxtimizning Yangihayot tumanida 2024-yilning dekabr oylarida ro'y bergan. Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Yangihayot tuman sudining aynan mana shu sud zalida pochchasining hayotiga nuqta qo'ygan qayin uka voqeasi bo'yicha sud ishi ko'rib chiqildi. 15 yil yashagan bo'lsam, shu xo'jayinim bilan 15 yil davomida qayoqqa boramiz, mehmongami, bironta choyxonagami yo kafegami borsa, ichib olib, urush qilib, janjal qilib, sharmanda qilardi-da. Eringiz nafaqat sizga, balki farzandlaringizga ham qo'l ko'targan ekan. Ha, farzandlarimni juda ko'p qiynardi. Ayniqsa o'g'limni juda ko'p ezardi. Sudlanuvchi 1991-yilda tug'ilgan. Opamni uyida edim, mehmonda yotgan paytim ichgan holatda pochcham kirib kelib, o'zlaricha har xil haqoratli so'zlarni gapirib, u yurdik. Opachamni ham so'kib, u qildilar. Qanday qilib hayotlariga nuqta qo'ydingiz ularni? Ataplinaga o'ralgan sharf bilan bo'g'dim. Где-то 3 minut shunday qisib turganman. Yuzlarida ko'karish paydo bo'lib, ulardan keyin bilib qo'yib yubordim. O'lib qolgan ekan. Men seni kechira olmayman. Qani o'g'limni topib beradigan odam bormi? 42 yoshda bu ham ketdi. Har xil haqoratomuz so'zlar bilan gapirib, birovlar oldida urib, so'kib, o'g'lim nima uchun buncha yig'laysan desam, aya dadam biron kun o'zgararmikan, ichishni tashlarmikan deb so'rayman, lekin dadam tashlamayapti-ku deb yig'ladi. Kam bu harakatlariga to'g'ri u xato qildi, lekin bir tomondan har qanaqa odam narsa chidolmas edi. O'sha kuni meni urgan edi ham-da. Qilgan ishimdan yurakdan pushaymonman. Pochcham tarafdan ham uzr so'rayman. Bu qilgan ishim yo'q bo'lmaydi bu narsani. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsin va unga shu modda bilan 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Biz bugungi voqeada oilasiga zug'um o'tkazgan marhumning ham yoki bo'lmasam janjallar sabab pochchasining hayotiga nuqta qo'ygan qayin ukaning xatti-harakatlarini ham oqlamoqchi emasmiz. Barchasiga huquqiy baho sud tomonidan berildi. Xulosa qiling.